Bugungi kunda ko'pchilik Instagramda o'zining muvaffaqiyatli hikoyasini joylashadi va biz faqatgina mana shu muvaffaqiyatli storyni ko'ramiz, lekin uning ortidagi qanchadan-qancha harakat, qanchadan-qancha muvaffaqiyatsizlikni ko'rmas ekanmiz. Misol uchun juda ko'pchilik mendan so'rashadi, o'quvchilarim, ota-onalar, IELTSingiz yaxshi universitetda o'qiysiz, harakatingiz bor deb bir havas ko'zi bilan qarashadi. Lekin mana shu bosqichga yetib kelgunimcha, misol uchun men necha marotaba IELTS imtihonini topshirganman va necha marotaba yiqilganman-da. Mana shu narsani juda ko'pchilik ko'rishmaydi. Aa, Men mana shu muvaffaqiyatsizlikka uchrayotgan odamlar, hozir ishi yurishmaydigan odamlarga bitta murojaatim. Men kabi siz ham Thomas Edisonning bitta gapini eslab qoling. Thomas Edison lampochka yaratishdan avval yuzlab muvaffaqiyatsizlikka uchragan va u bir gapni aytgan. Men muvaffaqiyatsizlikka uchramadim. Ishlamaydigan minglab usullarni topdim. Ya'ni siz hozir muvaffaqiyatsizlik deb aytayotgan narsangiz sizda muvaffaqiyatga erishish uchun yana bitta etap bo'lishi mumkin. Va bundan faqatgina yaxshi narsalarni o'rganishingiz kerak, hech qachon xafa bo'lmasligingiz kerak. Men ishonaman, siz ham bir kuni o'zingiz ko'zlagan muvaffaqiyatga erishasiz. Faqatgina bunga chin yurakdan niyat qilishingiz kerak bo'ladi va iloji bo'lsa mana shu videoga bitta like bosib qo'ysangiz, meni ham qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.